hovlingga qurgan darvozangni ko'rdim. O'shani puliga kechagina burningni tortib qatnab yurgan maktabingni yo'liga shag'al to'ksa bo'lardi-ya. Hovlingga to'shalgan sopalaklar puliga qishloq qabristonidagi yo'laklar asfalt bo'lib qolardi-ya. Qishda tizza bo'yi loy kechib o'lik ko'mamiz. Oho, bu saroyingda nechta eshik, nechta deraza romlarni ko'rdim. Har birining puliga qishloqda bitta to'y qilsa bo'ladi-ya. Bizga syurpriz qilaman deb nimalar qilib qo'yganingni bilasanmi? Esingdami? Sen unda 1-sinfga borarding. Bir vaqtlar dinini, jonini saqlab chetga chiqib ketgan bir vatandoshimizning o'g'li kelib, bobo kalonlarimizning ruhi shod bo'lsin deb qishloq